Malum ki 9 fevral günü bütün halkımız ijod sarchashmasining sohibkori so'z mulkining sultoni Alisher Navoiy hazratlarining tavallud ayyomini adabiyot bayrami sifatida kutib olishadi. Zero o'zbek mumtoz adabiyotining atoqli vakili Nizomiddin Mir Alisher Navoiy ijodini o'rganish yoshlar ma'naviyatining yuksalishiga xizmat qiladi. Urganch davlat universitetida bo'lib o'tgan adabiy anjumanda ana shu jihatlarga yana bir bor e'tibor qaratildi. Ulug' so'z san'atkori Büyük baba kelanımız Nizomiddin Mir Alisher Navoiy hazratları tevellüdünün 581 yılligi dünyadaki berçe Türkiy tilli halklar tomonidan ayniqsa memleketimizde edebiyot bayramı sifatida keng nişanlanmoqda. Yosh avlodni vatanga muhabbat, yurtga sadokat ruhida tarbiyalashda büyük şair icadının o'rni ve ahamiyati cheksiz. Alisher Navoiy'nin badiiy mirosi, ijodiy ve hayotiy faoliyatiga bag'ishlab joylarda o'tkazilayotgan adabiy tadbirlardan biri Urganch Davlat Universitetining filologiya fakültetida bo'lib o'tdi. Navoiy millat quyoshi deb nomlangan ilmiy amaliy anjumanda viloyat hokimligi vakillari, yozuvchilar uyushmasi, viloyat bo'limi a'zolari, professor va o'qituvchilar qatnashib, ilmiy munozara va mulohazalarini bayon qildilar. Hazrat Navoiy asarlarini o'rganish, targ'ib va tashviq qilish har bir o'zbek farzandining muqaddas burchidir. Bertels, Hazrat Navoiyni o'rganayapmiz, lekin kam o'rganayapmiz. Zira bu inson bilan o'zbek xalqi faxrlanishi va bu asarlarni chin dildan o'rganishi lozim deb aytgan edilar. Dar haqiqat Hazrat Navoiy asarlaridagi yuksak tuyg'ular tarannumi, ezgu niyatlar tarannumi va go'zal g'oyalar tarannumi har bir inson qalbida aks sado bermog'i va nafaqat aks sado bermog'i, hayotidagi dasturul amal vazifasini bajarmog'i lozim. Adabiyot söz sanati, poyonsiz ve cheksiz umumbashariy ihtiyojlar ifodasidir. Adabiyot büyük umum insoniy qadriyat, unda katta birlashtiruvchi kuch bor. Alisher Navoiy hazratlarining asarlariga murojaat qilgan kishi, boqiy meros sohibining betakror ijodida keng ma'nodagi insoniy muhabbat, ezgulik g'oyalarini ne kadar baland pardalarda yangraganligiga guvoh bo'ladi. Adabi tadbirda badiiy chiqishlar, sahna ko'rinishi, shoir g'azal va ruboylarning ifodalari o'qilishi orqali o'zlarining Alisher Navoiy ijodidan qanchalik kuchli ma'naviy ozuqa olganliklarini namoyon qilgan iqtidorli talabalar munosib taqdirlandi. İlmi ma'ruzalarda Alisher Navoiy ijodiga Xorazmiy shoirlarining munosabati va Alisher Navoiy asarlarida Xorazm haqidagi mulohazalar to'g'risida qimmatli ma'lumotlar berildi. Ul zotning shaxsi va ijodi jahoniy miqyosda nechog'lik ulug'lansa, biz xorazmliklar ham Hazrat Navoiyning vohamizga, uning mehnatkash xalqiga, bu zamindan yetishib chiqqan buyuk simolarga alohida hurmat o'zgacha ehtirom bilan qaraganligidan faxrlanib yuramiz. Dar haqiqat, Alisher Navoiyning badiiy merosi butun dunyo xalqlarini o'ziga maftun etadi. Yoshlar esa uning g'azallarini yod olish, Navoiy she'riyatini bexato ifodali o'qish, mazmun mohiyatini idrok etishlari nihoyatda muhim. Bugungi kunda adabiyotshunos mutaxassislarimiz Navoiy asarlari matnining nasriy bayonini yaratib, tushunish qiyin bo'lgan so'zlarni izohli lug'atlarini nashrga tayyorlash orqali talaba yoshlarini shoir ijodiga yanada yaqinlashtirmoqdalar. Ana shu asarlarni chuqur o'rganib, o'qib olsakgina biz tom ma'noda Navoiy izdoshi bo'la olamiz.